Abonachilar va YouTube ahlilar. Oy sherigini ko'ryapsizlar. Malyar bolalardan. Mana bu yoqda ustamiz, kattamiz. Mana keyingi ishimizga ham tushib oldik, xudo xohlasa. Bu uyimiz obo'y bo'ladi, oldin rang bo'lgan ekan. Obo'y qilaydigan bo'lib qoldik. Birinchi holati bu. Birinchi holat. Matolar emulsiya bo'lyapti. Devorlar rang bo'lgan oldin. Ammo yopishtiramiz. Bizni ko'rib, kuzatib boraveringlar. Obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar. Gelar, gelar, diyor. Ha, Beyzat? Beyzat? Ha? Doğrusu hoş geldin. Rahmat hammaga. Assalamu alaikum. Qadirdonlar. Ahli YouTube. Qadirli obunachilar. Qadirli YouTube tomoshabinlari. Mana bugun aboyimizga ham tushib oldik. Boshlab oldik, boshlasa. Mana davom etmoqdamiz. Boshlab oldik, boshlasa. Sizni kuzatishda davom etinglar. Pastda ustida borlar. Until I don't know.